Jang o'sha tojikistonlik bilan bo'ladimi yoki boshqasi bilanmi? Jang raqibim aniq, tojikistonlik raqib emas. Chunki sразу endi birdaniga 3 ta jang o'tkazishga odamlarga ham qiziqish yo'q, ligani o'ziga ham hali uncha anaqa emasda. Hozir jang raqibim Doston Bozorov bilan jang qiladi. Men главный birinchi o'rinda turgan Prezident bilan jang qilaman. Sayat. Sayat nima edi? 7-0 bola. Bo'ldi. Baret. Yo'q, udarnik. Bo'y uzun bola, udarnik. Bo'ldi. Anaqasi ham bor. Bo'ldi, tushundim. Shu bilan jang qilaman. Shu jangdan keyin agar Doston Bozorov yuta olsa, keyin jang bo'ladi. Bo'lmasa, keyinchalik agar dalnishim to'g'ri kelib qolsa, trilogiya bo'ladi. Chunki Sapernikni uxlatmasam, nima qilmasam ham uxlatmaganimcha hakamlar bermayapti. Endi bu safar juda ham qattiq tayyorgarlik qilib, shu kamchiliklar ustida, chunki ikkita jang o'tkazdim, ancha tajriba orttirdim. Nima qilishni bilaman, o'shalar xatolarim ustida ko'proq ishlab, endi nokaut qilmasam bo'lmaydi-da aka. Nokaut qilib yutmasam, o'sha hisob emas.